Siz yengil kuratormisiz? Ha, shunaqa. Bugun birinchi ish kunim. Tanishganimdan xursandman. Bizni sal shoshotuvdik. Bora qolaylik. Mayli. Ada, bu o'qituvchimni xafa qilib qo'ydim. Nima deb? Eringiz qayerda ishlaydi? Bolalaringiz nechta? deb so'rasam, ajrashgan ekanlar. O'g'lim o'qishlari yaxshimi? Ko'z tegmasin. Juda ham aktiv ekanlar. Boya sizga bitta gap aytmoqchi edim, shoshilyapman deganingizga indamadim. Shoshib haqqa ham borardim. Birinchi o'rinda farzandimni tarbiyasi. Mana hozir 11 ga to'lgan bo'lsa, 10 yildan beri o'zim boqaman. 1 yoshida onasi tashlab ketgan. Ada? Kattalar gaplashayotgan aralashmaydi o'g'lim. Buni o'ylab qarasam, bolaga babi ona kerak ekan. O'zim o'tmishli, ziyoli bo'lganim uchun o'qituvchi ayol qidirolman. Sizga o'xshagan. Ingliz tili o'qituvchisimi? Mayli, sizni ham vaqtingizni olmang. Ertaga kelaman. Yur bolam. Aytgancha, menga bitta narsa aytmoqchi edingiz. Gapingizni bo'lib qo'ydim. Nima edi o'sha? O'rtog'im Nargizga salom deb qo'ying. Xotinim Nargizmi? Dugonam Nargizaga. Ha. Mashina yo'ldan o'tib borsam, o'zing uyga yetib ola olasanmi? Siz kirmaysizmi? Menimcha bir hafta uyga borolmasam kerak. Mayli, Ada, kuchliroq bo'ling. Xo'p, bolam. Your reign on the top was short like leprechauns as I crush so-called willies, thugs, and rapper dogs.